Bismillahirrahmanirrahim. 4-cü dərsə gəlgən ikənmiz. Bu dərsdə L harfini ödəmiz. Mənə bu, yəni latınca C harfi bu ərəbçə L harfi qoxşuydu, fəqat nöqtəsi yox. Mənə bu L harfi, bu başda gəlidiyən şəkli, bu ortada gəlidiyən şəkli, bu axırda gəlidiyən şəkli. Əsasiyiz, həməsə L harfi. L-nin tepəsindən çizərcə gəldi. L, li, lu, böldü. Xab, oxuyman. Al, birinci an okuyman kendilerini. Tepede çizikçe vası a boladı. Bu latınca, yani uzumuzun uzbekçe latınca c harfi. Bu yerde l harfi boladı. Şunda el, ali, hıp tebrat mıyımız? El, b. Pasta bitti nokta kese b idi, doğru mu? Bel, bu l'ni başta kelediğin şekli. Bu alakada şekli, bu ahırda kelediğin şekli. Asasiyiz, hamasa l. Lem, l, am, lem. L, U, M, LUM. L'ni oqiyman, keyin uni oqiyman, keyin oxirida mana bu M harfi, LUM. LEN. Tepada bitta nuqta bo'lsa, undan harfi bo'lar edi. LEN. KIL. Ya'ni latincha S harfi arabcha K harfiga o'xshaydi. Shunda KIL. L'ni tepasida dumaloq belgi sukun deyiladi. L'da to'xtab qolaman. KIL. NAZALA. NAZALA. Mana bundan harfi tepada bitta nuqta bo'lsa, mana bu ham N harfi emas. Bu Z harfi bir xil adashtirib yuboradi. Uni qayerdan bilamiz deyilsa, Z harfi chiziqchadan pastga tushadi. N harfi esa tushmaydi boshda kelsa. N Z L. L Z M. Tepadan, ya'ni pastdan tepaga, keyin tepadan pastga tushdim. L Z M. K M L. Mana bu M harfi. An Z L. Anzala yoki anzala qilib nini yashirsak ham bo'ladi. Asosiysi anzala. Alzama. Akmala. Akmala. Akalat. Akalat. Akalat qilib tini bildirmasdan o'tib ketmaymiz. Tini bildiramiz. Akalat. Akalta. Akalta. Akalti. Akaltu. Akaltum. Bul. Bul. Yalam. Lam. Yalam. Lam. Tazal. Zala. Tazal. Zala. Tazal. Zala. Yata. Yata. Zal. Zalu. Yata. Zal. Zalu. Mutazal zil. Mutazal zil. Ani endi L'ni tugatdik, endi V harfiga keldik. Mana bu V harfi deyiladi. Faqat bu arab tilida ikkita labdan chiqadi. O'zbek tilida chishtayib qoladi labga. Uni o'rganib olamiz, faqat ikkita lab ishtirok etadi. Va, vi, vu. Xo'p, o'qiyman. Au. Rau. Nau. Lau va rom va rom. R bilan adashtirib yubormaymiz. Mana bu dumaloqsi bo'ladi vav. V harfini. Va taru va taru. Tepada ikkita nuqta bo'lsa t bo'lar edi. Va taru va man. V o'zidan keyingi qo'l bermaydi. Eslab qolaylik. O'zidan orqaga esa qo'l beradi mana. Nega qo'l beryapti? Lekin mega qo'l bermayapti. Shunda va man. M harfi bu, bu n harfi. Va lan. Lan boshda keladigan shakli. Va lan. Bu yerda qo'l bermayapti. Vav laga qo'l bermaydi o'zidan keyinga. Va lam. Va lam. Keyingisi va kam. Va kam. Au lu. Au lu. Rau mu. Rau mu. Yau mu. Pastda ikkita nuqta bo'lsa y, tepa chiqib qolsa bu t bo'ladi. Yau mu. Lotincha S harfi, arabcha K harfi. Kau nu. Kau nu. Vay lu. Vay lu. Mana bu L harf. Lotincha J harfi faqat nuqtasi yo'q, bu arabcha L harfi bo'ladi. Juda oson. Xo'p, vaz nu. Vaz nu. Zni bildirib ketamiz. Vaz nu qilib. Sga moyil qilmaymiz. Vaz qilmaymiz. Vaz nu. Kau kab. Kau kab. Kau kab. B'ni tebratamiz. Kau kab emas. Kau kab qilib tebratamiz.
موكبة موكبة أو لم تم أو لم تم أو تر تم أو تر تم. واو حرف تجاري عند ه حرف. من أبو ه حرف يعني يمشو حرف يمشو ح ه هي هو ه هي هو. Bu başta keledigan shakli 8 raqamiga o'xshash bo'lsa, bu o'rtada keladi, oxirida mana bu. Asosiysi hammasi h harf. Xo'p, habi, habi. Habi, b'ni tebratamiz. Habi, ham boshda kelyapti h. Hal bu l harfi huwa, huwa u degani. Huwa. Hiya bu ham u degani, faqat ayollarga nisbatan. Hiya. Pastikda nuqta bo'lsa ye. Hiya. Hum. Hum zuh zuh zeni to'lamiz keyin uni zuh. Aham aham aham. Wahab wahab bani tebratamiz. Lahab lahab mana bu ha harf, bu ham ha. Waham waham. Lahum lahum. Mani tebratib yubormaymiz, bir xil tebratib yuboradi. Lahum لهم مس لهم توختيمس بهم بزني كتابته سال بربري كريش كت قوين بز أجياتك أجيات بيرلد بهم بولت يعني ب حرف بسته نقطة بولسة من هو تبي تشك قوسن ده من هو كينجس من هم إلي هي إلي هي إلي هم إلي him yeni bildiramiz. Ilay him. Am hil hum. Am hil hum. Am hil hum. Bugungi darsim shundan iborat edi.